assalomu alaykum azizlarim bugungi videoda bachadon miyomasi haqida gaplashamiz man bu mavzuda ikki soatlik primoy efir qilgandim lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra youtubedan o'chib ketdi shuning uchun bu mavzuni qaytadan olish bugun bachadon miyomasi o'zi qanaqa kasallik qanaqa turlari bor ayollarda qanaqa shikoyatlar bo'lishi mumkin qanday qilib tashxis qo'yiladi va qanaqa qilib davolanadi Deyken, šizdi, ə, laseyiz, like basab, Bacadon, gen, mana shular haqida gaplashamiz shunday ekan videoni oxirigacha sabr bilan ko'rishingizni tavsiya qilaman va albatta mehnatimizni qadrlasangiz layk bosib kanalimizga a'zo bo'lishni unutmaysiz degan umiddaman bachadon bu uch qavatli devor bilan o'ralgan o'rtasi bo'sh organ hisoblanadi mana hozir mana bu chekkada rasmini qo'yib yana ham ko'rsatib o'taman bachadonni tashqi tomoni bu seroz parda ya'ni ustidan o'rab turgan teri desak seroz parda deyiladi o'rtasi mushak qavat ya'ni muskulli qavati ichki qavati biza bilgan shilliq qavat ya'ni endometriy deyiladi bachadon miyomasi bachadonni mana shu mushak qavatidan ya'ni mana o'rtadagi go'shtli qavatidan o'sib chiqadigan yaxshi sifatli o'sma hisoblanadi yaxshi sifatli degani bu rak emas degani endi mana shu miyoma bachadonni har xil qavatidan o'sib chiqishi va bachadonni har xil joyida joylashishi mumkin mana shunga qarab ayolni shikoyatlari har xil bo'ladi va davolash usuli ham har xil qilib tanlanadi birinchi joylashishi bu bachadon miyomasini bachadonni muskul qavat ya'ni mushak qavatida joylashishi bu intramuralni miomа matki deyiladi mana hozir rasmda ko'rsatib o'taman qaysi joylashishlar mana shu intramural joylashishga kirishini intramural joylashish bachadon miyomasini nima desam ekan unaqa xavfsiz bo'lmagan yaxshi joylashish hisoblanadi agar siz o'zizga borganingizda sizda intramural miyoma matки bor ekan desa unaqa vahima qilmasangiz ham bo'ladi endi bu joylashishda qanaqa klinika bo'ladi ayollarda ayollarda ayollarni nima bezovta qilishi mana shu miyoma tugunini razmeriga ham bog'liq agar bachadonbo bachadonni mushak qavatida kichik razmerdagi bir ikki uch santimetrdagi miyoma tuguni bo'lsa bu ayolni umuman bezovta qilmasligi mumkin ayol o'zida miyoma borligini navbatdagi uziga borganda bilib qolishi mumkin tasodifan chunki bunaqa kichkina miyomani kresloda ham vrachlar qo'li bilan ko'rganda ham aniqlab bo'lmaydi lekin agar miyoma bachadon mushak qavatida joylashgan mioma kattaroq bo'lsa besh olti santimetr bo'lsa yoki undan katta bo'lsa ayollarda og'riq bo'lishi mumkin jinsiy aloqa vaqtida og'riq hayz vaqtida og'riq hayz kunlarini va hayz qonini ozgina ko'payishi ko'pincha hayz kunlarini uh, cho'zilib ketishi kuzatilishi mumkin mana shu belgilar bachadonni muskul qavatda joylashgan bachadon miyomasiga ki tegishli keyingi joylashishi bu sumio мтки ya'ni bachadonni tashqi qavati seroz parda dedik ana shu seroz pardada joylashgan miyoma tugunlari hozir rasmda ko'rsatib o'taman qanaqa joylashishi mumkin e, buni belgilari umuman boshqacha subsirozniy miyoma matkida bu ham albatta qayerda joylashishga bog'liq agar bachadonni oldingi devorida joylashgan bo'lsa bachadonni oldida siydik pufagi joylashgan bachadonni orqasida to'g'ri ichak joylashgan boyagi o'sib chiqqan miyoma tuguni agar siydik pufagini bossa yoki unga qandaydir xalal bersa ayolda siyishda diskomfort kuzatiladi ya'ni oxirigacha siyib bo'shanmaslik hissi yoki qovug'ini tez tez to'lib qolish hissi kuzatiladi bu sistitdan farq qiladi sistitda unga qo'shimcha holda achishish bo'ladi og'riq bo'ladi bunda unaqa holat bo'lmaydi agar boyagi субсирозный miома матки to'g'ri ichak tomonda joylashgan bo'lsa shunga yarasha oxirigacha ich kelganda oxirigacha bo'shanmaslik hissi yoki o'sha orqa tomonda nimadir halal berayotganday his bo'lishi mumkin ayollarda subозн m qon ko'p ketmaydi hayz vaqtida unaqa og'riq bo'lmaydi ayollarni hech qanaqa kamqonlikka olib kelmaydi va bu ayollarda homila bo'lishiga yoki homilani tushib qolishiga ham ahamiyati ya'ni ta'siri yo'q bu turini yana shunaqa turi borki суб mioма на ножке ya'ni oyoqchada turadi mana rasmini ko'rsatib o'taman buni nima xavfi bor bu mana shu oyoqchasi sal buralib qolsa xuddi apеndistga o'xshagan kuchli og'riq berishi mumkin hali videoni oxirida aytib o'taman shuning uchun ham bunaqa ko'rinishdagi miyomani ko'pincha operatsiya qilib bezovta qilmasa ham olib tashlanadi keyingi joylashishi sub miyoma матки ya'ni bachadonni ichki qavatiga keldik endi bachadonni shilliq ya'ni endometriy qavatida joylashgan miyoma mana hozir rasmlarni ko'rsatib o'taman bu bachadom miyomasini eng ko'p ayollarni bezovta qiladigan turi hisoblanadi agarki o'sha uh, miyoma tuguni razmeri kichkina bo'lsa uh, ham ayollarni bezovta qiladi qanaqa shikoyatlar bo'ladi ayollarda hayz qoni ko'p keladi hayz kunlari cho'zilib ketadi yetti kun o'n kun o'n ikki kunga qarab hayz vaqtida jinsiy aloqa vaqtida og'riq bo'ladi va bachadon miyomasini mana shu turida ayollarda homila bo'lishiga ham xalal berishi mumkin to'g'ri lekin undan ham ko'ra ayollarda bo'lgan homilani bachadonni ichiga yaxshi o'rnasha olmasdan tushib ketishiga ge sabab bo'lishi mumkin va bu miyoma yana ayollarda ko'p qon ketishi hisobiga ayollarda kamqonlikka holsizlikka ayolni hayot sifatini tushishiga ge olib keladi endi sabablarga ge keladigan bo'lsak nega o'zi bachadon miyomasi paydo bo'ladi nimaga ba'zi bir ayollarda miyoma bo'ladiyu ba'zi bir ayollarda bo'lmaydi sababi nima sababi aniq bir sababi yo'q mana shu sababli sanda miyoma bo'ldi deb aytish qiyin bir necha xil teoriyalar bor eng muhimlarini aytib o'taman birinchisi bu, bu nasliy omil agar e, ayolni onasida momasida xolalarida miyoma bo'lgan bo'lsa ko'pincha mana shu ayollarda ham miyoma bo'lish ehtimoli boshqa ayollarga qaraganda ko'proq bo'ladi keyingi holat bu keyingi omil bu garmonal omil chunki bachadon miyomasi garmonlarga bog'liq miyoma hisoblanadi garmonal buzilishlar bo'lsa ayolda qanaqadir shunda miyoma bo'lishi mumkin endi man ko'proq aytib o'tmoqchi bo'lgan uh, narsam shuki qanaqa um, faktorlar bor ya'ni miyoma hosil bo'lishiga qanaqa sabab qanaqa faktorlar ta'sir qilishi mumkin uh, birinchisi tug'ishni kechga qoldirilish ya'ni kech yoshda tuqqan ayollarda umuman tug'magan yoki kam tuqqan ayollarda ko'p abort qilingan ayollarda semizlik qandli diabet qon bosim kasalliklari bor ayollarda chekadigan ayollarda uraenital infeksion kasalligi bor ayollarda jinsiy hayot bilan umuman yashamagan yoki kam yashagan ayollarda boshqa ayollarga qaraganda bachadon miyomasi ko'proq uchraydi e'tibor beradigan bo'lsak avvallari bachadon miyomasi katta yoshli ayollarni kasalligi edi uh, oxirgi vaqtlarda miyoma yosharib ketmoqda ya'ni o'ttiz yoshgacha bo'lgan o'ttiz besh yoshgacha bo'lgan ayollarda ham bachadon miyomasi kuzatilmoqda bunga asosiy sabablardan biri man o'ylaymanki mana shu uzi tekshiruvini ham paydo bo'lishi chunki avvallari miyomani ginekolog qo'lida sezadigan darajaga kattalashgandagina miyoma deb aytilar edi hozir bir santimetr yoki undan ham kichkina miyomalarni uzi tekshiruvida aniqlab berilmoqda mana shu ham sabab bo'lishi qanday tashxis qo'yiladi bachadon miyomasiga asosiy tashxis usuli bu uzi o'zida juda ham yaxshi aniqlanadi miyoma endi o'zidagi razmerlariga qarab bachadonni miyomasini katta kichik yoki o'rtacha razmer deyishimiz mumkin agar bachadon miyomasini razmeri ikki santimetrgacha bo'lsa bu kichik hisoblanadi ikki santimetrdan yetti santimetrgacha bo'lsa o'rtacha razmerdagi yetti santimetrdan o'n santimetrgacha bu katta razmerdagi miyoma o'n santimetrdan katta bu gigantskiy ya'ni juda ham katta miyoma tugunlari deb klassifikatsiya qilinadi keyin yana e'tibor bergan bo'lsangiz bachadon miyomasini biza ginekologlar homiladorlik haftalari bilan o'lchaymiz ya'ni aytamizki sanda to'rt haftalik ekan miyomang sanda sakkiz haftalik ekan deymiz buni qanday qilib bilsa bo'ladi sizlarga shuni bilib olishlaring uchun aytib o'taman agar bachadon miyomasini razmeri ikki ikki yarim santimetr bo'lsa bu to'rt besh haftalik miyoma deyiladi agar 5-6 santimetr bo'lsa 10-12 haftalik miyoma deyiladi 7-8 santimetr yoki undan katta уже 12-13-15 haftalik bachadon miyomalari deb baholanadi nihoyat davolashga keldik ya'ni eng muhimi nima qilinadi ayolda bachadon miyomasi aniqlandi nima qilish kerak miyoma shunaqa kasallikki sanda miyoma bor mana bu sanga davolash usuli deb aytib bo'lmaydi ya'ni har bitta ayolga alohida individual yondashiladi nimaga e'tibor beriladi bachadon miyomasini qayerda joylashganligiga miyoma tugunlari soni nechtaligiga uni razmeriga ya'ni kattaligiga o'sish tezligiga ya'ni qanaqa tezlikda o'sayapti, ayolni yoshiga ayolda homiladorlikni yana rejalashtiradimi ya'ni bolalar yetarlimi yoki yo'qmi mana shularga qarab davolash usullari davolash yo'nalishi uch xil yo'nalishda bo'ladi birinchisi наблюдения ya'ni kuzatiladi ikkinchisi farmakologik ya'ni dori darmonlar bilan davolash uchinchisi bu operativ ya'ni operatsiya yo'li bilan davolash qachon kuzatiladi bachadon bo'yn bachadonda miyoma bo'lsa qachonki uh, miyomani razmeri kichik ayolni bezovta qilmayapti o'smayapti mana dinamikada kuzatilganda o'smayapti ayolga hech qanaqa diskomfort bermayapti bu miyoma bu miyomaga tegilmaydi faqat kuzatiladi ya'ni har olti oyda uzi qilib uzini iloji bo'lsa bitta apparatda bitta vrachda bitta joyda qilib uzi qog'ozlarni yo'qotmasdan o'sha qog'ozlarni vrach ham yoki o'ziz ham solishtirishingiz mumkin faqat uziga borganda sizda miyoma bor ekan desa ha deb ketavermang so'rash kerak chunki hamma uzi vrachlari ham yozavermaydi qayerda joylashgan ekan bachadonni qaysi qavatida ekan razmeri qanaqa ekan nechta tugun ekan mana shularni aniqlashtirib so'rab olsangiz b' o'zingiz ham o'zizga tashxis qo'yib olishingiz mumkin keyingi usul bu farmakologik davolash farmakologik ya'ni dori darmonlar bilan davolash uh, ko'pincha o'zi alohida ishlatilmaydi operativ yo'l bilan birgalikda ishlatiladi avvallari um, dufaston ya'ni progesteronlar narkolot kabi dorilar yoki koklar strelkali tabletkalar bachadon miyomasini davolashda ishlatilgan edi hozirgi kunda bularni bachadon miyomasini davolashda effekti aniqlanmagan yoki tasdiqlanmagan to'g'ri agar miyomasi bor ayollarda hay siklida buzilish bo'lsa siklni to'g'irlash uchun ketayotgan qonni miqdorini kamaytirish uchun ba'zida koklar ishlatilishi mumkin hozirgi kunda asosan deferilin buserilinga o'xshagan dorilar ya'ni bir oyda bir marta qilinadigan yani, balki eshitgandirsiz shunaqa dorilar ishlatiladi bu ayollarda sun'iy klimiks chaqirib bachadon miyomasini razmerini kichraytirib beradi ko'pincha operatsiyadan oldin ayollarni operatsiyaga tayyorlash uchun agar ayolda ko'p qon ketaverib qoni kamayib ketgan bo'lsa shu o'ziga keltirib olish uchun ishlatiladi bu dorilar keyingi asosiy davolash usuli bu operativ ya'ni operatsiya yo'li bilan davolash juda ham har xil operatsiyalar ishlatiladi bu ham o'sha ayoldan kelib chiqib mana yuqorida aytib o'tilgan narsalarga e'tibor berib tanlanadi qaysi ayolga qaysi operatsiya yordam berishi birinchi operatsiya bu konservativniy miomiktomiya ya'ni Uh, bachadon saqlab qolinadi ya'ni orga сохранющи операциa deyiladi faqatgina o'sha miomani tuguni mana bachadon shundoq kesilib o'sha mioma tuguni olib tashlanib o'rni tikib qo'yiladi bu kонсерvatiвный miomektomiya deyiladi albatta hamma ayolga hamma miomaga ham to'g'ri kelavermaydi bu haqida to'liqroq keyingi videoda gaplashamiz keyingi operatsiya embolizatsiya маточных труб ya'ni bachadonni oziqlantiradigan unga qon olib keladigan tomirlar ba'zi bir tomirlarni yo'li xuddi ariqda bekitganday bekitib qo'yiladi bu operatsiya ham hammaga to'g'ri kelavermaydi chunki qon yaxshi kelmagandan keyin albatta miyoma oziqlana olmasdan qurib kichrayib ketadi lekin miyoma bilan birgalikda bachadonga ham yaxshi qon kelmaydi tuxumdonlarga ham yaxshi qon kelmaydi follikulani o'sishiga endometriyani o'sishiga ham ta'sir qilishi mumkin shuning uchun ham ayol agar kelajakda homiladorlikni rejalashtirayotgan bo'lsa bu usul unga tavsiya qilinmaydi keyingi operatsiya bol radikalniy usul bu gisterektomiya gisterektomiya tuxumdonlar bilan bo'lishi mumkin yoki gisterektomiya tuxumdonlarsiz yoki bachadon bo'yni bilan olib tashlanishi mumkin bachadon yoki bachadon bo'yni qoldirilib bachadonni o'zi tanasi olib tashlanishi mumkin bu ham har xil sabablarga qarab tanlanadi bu operatsiya qachon qilinadi qachonki ayol oje nima desam ekan tug'ib bo'lgan bo'lsa klimiks yoshda bo'lsa yana shunda ham aytib o'tamanki bu ayol tug'mas ekan уjе klimiks yoshiga kelib qolibdi deb bachadonni olib tashlayverish kerak emas har doim tarozini ikki palasiga qo'yib yaxshilab o'ylab ko'rish kerak chunki aytiladiki organizmda ortiqcha organ bo'lmaydi shuning uchun ham o'ylab agar kerak bo'lsagina bachadonni olib tashlash operatsiyalari yani qilinadi endi shunaqa savol tug'iladi qachon operatsiya qilinadi <sighs> kimga qanaqa ka davo usuli tanlash haqida yana bitta alohida keyingi video tayyorlamoqdaman o'sha yerda yana ham to'liqroq gaplashamiz hozir operatsiyaga ko'rsatmalar haqida qisqacha aytib o'tmoqchiman uh, simptomni miyom bo'lsa ya'ni ayolni mana shu miyoma juda bezovta qilyapti ko'p qon ketyapti qaysi kunlari cho'zilib ketgan buni natijasida ayolda kamqonlik holsizlik umuman o'sha ayolni hayot sifatini tushirib yuborgan miyomalar operatsiya qilinadi katta miyomalar ya'ni o'n ikki haftalik yoki o'n ikki haftadan katta santimetrda aytadigan bo'lsak yetti sakkiz to'qqiz santimetrli yoki undan katta miyomalar olib tashlanadi keyingisi miyoma tez o'ssa qachon tez o'sgan hisoblanadi qachonki miyoma tuguni bir yilda to'rt haftaga o'ssa to'rt hafta degani ikki santimetr ikki yarim uch santimetrga bir yilda o'ssa bu miyomani tez o'sayotgan deb baholanadi va operatsiya qilib olib tashlanishi mumkin yoki miyoma uh, miyoma matki na ножки mana rasmini qo'yib o'taman yuqorida ham aytdim mana bu tugunmana tugun, bu oyoqchasi bukilib qolsa qandaydir резкий harakatdan Uh, nima резкий sakrab yuborgandan yoki jismoniy nima mehnat bilan shug'ullanganda bukilib qolsa apendistga o'xshagan острый jarayon ya'ni ekstренniy operatsiya qilishga -op -ke olib kelishi mumkin mana shunaqa holatni kutib o'tirmasdan bunaqa miyoma oddiy laparoskopik operatsiya bilan juda ham oson olib tashlanadi miyoma bilan birgalikda bachadon bo'ynida ham qanaqadir rak oldi holatlari yoki displaziya holatlari bo'lsa yoki miyomasi bor ayolda adinamioz qo'shilib kelsa yoki tuxumdonda qanaqadir so'rilmaydigan kistalar qo'shilinib kelsa yoki miyomasi bor ayolda plyus uh, endometriyada qayta qayta o'sib ketayotgan qanaqadir shubhali giperplaziyalar bo'lsa mana shu ayollarda ham ayniqsa bu ayollar katta yoshda bo'lsa ko'pincha operatsiya qilishga to'g'ri keladi davolash usullari haqida ozmi ko'pmi gaplashib oldik endi yana ko'p uchraydigan savollardan biriga javob bermoqchiman bachadon miyomasi bu rakmi va bachadon miyomasi rakka aylanishi mumkinmi mu? degan savol juda judayam ko'p uchraydi bachadon miyomasi yuqorida ham aytib o'tdim rak emas uni ichida rak hujayralari yo'q bu yaxshi sifatli o'sma hisoblanadi u rakka aylanishi mumkinmi mu? mumkin emasmi mu? degan savol ga har xil professorlar yoki har xil uh, olimlar har xil javob beradi uh, man aytadigan narsam shuki bachadon miyomasi rakka aylanmaydi agar rakka aylanish holatlari bo'ldi deb eshitgan bo'lsangiz ham bu o'sha boshidan o'zi miyoma bo'lmagan bo'ladi chunki rakni shunaqa turlari borki liya mios sarkoma degan rak turlari bor juda ham klinikasi ham o'zida ko'rinishi ham Uh, rakka o'xshab uh, bachadon miyomasiga o'xshab ke ketadi ko'pincha o'ziiz vrachlar yoki uh, ginekologlar ajrat olmay qolishi mumkin mana shu aytmoqchimanki bu rakka aylanmagan o'zi o'sha boshidan o'zi rak bo'lgan mani fikrim shunaqa va uh, ko'p professorlarni ham fikri mana shunga kelib to'xtaydi shuning uchun ham sizda miyoma bo'lsa albatta mana bu videolarni diqqat bilan ko'rish kerak bir yilda ikki marta har olti oyda o'zi tekshiruvdan o'tib o'syaptimi o'smayaptimi yoki o'zizda qanaqadir bezovtachilik bormi yo'qmi vrachga ko'rinib o'zizni ahvolingizga o'ziz baho berib turishingiz kerak keyingi videoda uh, misollar bilan ya'ni hayotiy misollar bilan qaysi ayolda qanaqa operatsiya ishlatiladi yoki qaysi ayolda qanaqa taktika qilinadi bachadon miyomasida mana shular haqida yana ham to'liqroq gaplashib o'tamiz aytib beraman shunday ekan kanalimga a'zo bo'lishni unutmang juda ham qiziq foydali videolar sizlarni oldinda kutmoqda endi регулярно uchrashib turamiz deb umid qilaman harakat qilaman video yoqqan bo'lsa layk tugmachasini bosishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha allohga omonat bo'ling